Jonim, hayotim, hozir bugun pul olay, sani aytaman, tamom, пирожный deysan, пирожный, shokolad deysan, shokolad. Mashinalarni yuvyapman, har biri uchun 200 dan beraman deganlar, Okey. kesillar Assalomu qani. alaykum. Bankdan pul Iya, ana kelyaptilar choqidan. Sobitani pulisini Shoshma. berishim kerak. Assalomu alaykum, boshliq, yaxshimisiz? Alaykum Tinchsiz? Rahmat, rahmat. Ana hozir keldi, hozir pul so'rayman, shoshma. Qani. Qani. Jamoling sog'inib jonon, o'zimni uxlatolmayman. Shot! Oh! Nima deding? Hozir Qanaqa? aka. Hozir aka. Bunaqa payt Xo'p. tezroq bormasa bo'lmaydi, pul deydi, kelyapti, shoshma. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Rustam aka, yaxshimisiz, tinchsiz? Sog'lik, sog'lik, yaxshimisiz? Aka, rahmat. Aka, shu bizga bir ozgina pul beraydingiz aka, bir kerak bo'lyapti, bir kecha shahar aylanmoqchi edim. Qilamiz, Imkon qilamiz. bormi? Erta xudo xohlasa bugun bankdan pullar chiqmadi. Xudo 9 deguncha qilib beraman. O, aka, bugun chiqadi deyapsiz-ku, aka, bugun bering Iloj mana. bo'lmadi, endi mani qo'limda emas u bank. Iloj bazada ukam undan ko'ra borana mashinalarni balonni qaraytir. Mashinalarni arkin qilamiz ukam, tamom. Xudo 9 deguncha. Hay aka. Qilamiz. Bo'ldi, bo'ldi, tamom. Ukam zerikman. Shu qilamiz, salomat bo'lamiz. Xo'p, aka. Balonni qoraytir deylar. Mayli, kelavering. Go'zal aka, Salomdaman aka. Balon qaraytirish. Man bera shuncha. Go'zal balon qaraytiramiz. Ketdilar. Tezlik ku. Mana, молодец. Mana. Ana O'ktam akam shogirdi ballonchalarni qaraytirib o'tiribdimi nimada? Iye, ballon qaraytirib o'tdi desam, sen nima qilibsan? Aka, bo'ring sizni qilib, nima ishingiz bo'lmagan? Ukajon, bu meni mashinam. Ha? Ha?